Demek ki Arash Ashish, xullas hindistonlik sportchi Futboljon Xoldorov bilan bahsda ishtirok etadi. Birinchi bo'lib hindistonlik sportchi taklif etildi va kutib olamiz. O'zbekiston terma jamoasi murabbiylari bilan sportchimiz paydo bo'ldi. Albatta, biz katta sportchilarimizni bu vazinlarda ko'rib o'rganganmiz. Olimpiada bo'ladimi, jahon chempionatlarimi? Yangi nomlar. Katta yo'lga mana shu ringlar yo'l ochsa ajabmas. Bu sportchimizga omad tilaymiz. Har qalay, bugun o'tkazadigan janglarida 1997 yil tug'ilgan Andijon boks maktabi vakillaridan. Natijasi endi bizga har qalay muhabbatli ma'lumot beradi. 2013 yil Sankt-Peterburgdagi o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatida sovrindor bo'lgan Abduvohid Jalolov murabbiyligidagi mashg'ulotlarni o'tagan yosh sportchimiz mana Futboljon Xoldorov. Jin Chjan referi. O'zbekiston terma jamoasi a'zosi 64 kg vazn toifasida Iqboljon Xoldorov ko'k libosda. Birinchi raundga start berildi. Hindistonlik bokschi hujumga o'tmoqchi. Iqboljon kutib turibdi. Birinchi hamla, ikkinchisi va himoyaga o'tishga majbur. Arash dastlabki aniq zarbani o'tkazib yubordi. Hisob ochilgan 1-0. Ikkinchi aniq zarba va bu zarba ketidan ortidan o'zi ham zarba o'tkazib yuboryapti. Arash qanday raqib qarshisida turganligini juda yaxshi biladi va shu sababli ham faol bo'lmaslikni iloji yo'q. Qimol esa hujumini zarba bilan yakunlashga urinib ko'rdi, lekin uddasidan chiqa olmadi. Pozitsiyasini o'zgartirib ko'rdi. Ha, Arashning oldida turgan asosiy vazifa bu faollikni tushirmaslik. Aks holda Iqbolga imkon beradigan bo'lsa, uni nima kutib turganligini juda yaxshi tushunadi. Iqbolning esa zarbalari og'irligi darajasi ancha yuqori. Buni ichki musobaqalarda ham, xalqaro musobaqalarda ham ko'rganmiz. Ketma-ket berilgan 3-chi aniq zarba. Qarang, kombinatsiyaga e'tibor qiling. Chapaqay bokschi va hindistonlik uchun bu biroz noqulaylik tug'dirayotganligi ham rost. O'ng qo'lda ham, chap qo'lda ham qariyb bir xil darajadagi zarbalari bilan hozircha muxlislar olqishiga sazovor bo'layotgan Xoldorov ring markaziga egalik qilyapti. Arash esa yana ta'kidlab o'taman, agar faollikni to'xtatadigan bo'lsa, unda hindistonlik bokschining holiga havas qilib bo'lmaydi. Muxlislar esa nokaut xohlashyapti. Bugungi dastur davomida o'zi reportaj boshlanishda bitta ana shunday holatni ko'rdik, o'zbekiston terma jamoasi vakili ishtirokida. Ajabmas, ancha muxlislar sog'indi shunday holatni. Namoyish etsa. Yana bir aniq zarba chap qo'lda, endi klinch to'g'ri qildi. Referi og'zaki ravishda aralashyapti, bokschilar klinchdan o'zlari chiqishdi. Juda yaxshi. Yon tomondan berilayotgan zarbalar Arashga to'laligicha o'tayapti. Arashning xatosi. Qo'llari ancha pastga tushib ketgan. Hujumga o'tishga moyilligi baland, ammo buning uddasidan chiqa olmayapti. Iqbolning yana yo'llagan aniq zarbalari. Har bir vaziyat diqqat bilan e'tiborga olinmoqda va birinchi raund yakuniga yetdi. Shunchalik tez tugab qoldimi? Ha, bunday jarayonlar albatta tez o'tib ketadi.
Haqiqatda bu yerda murabbiylar shtabida bir tajribali mutaxassisni ham ko'ryapmizki, fikri hozircha hammasi joyida, faqatgina sportchiga o'sha belgilangan vaqt davomida o'ziga kelishiga yordam qilinglar degan ko'rsatma bo'ldi. Demak, murabbiylarni hozircha qanoatlantiryapti. Bizda ham mana shunday fikr, yaxshi o'tkazdi raundni zarbalar yetarli darajada. Birinchi davrada g'alabaga umid qilamiz. Hali bu yoqiga endi jiddiy raqiblar. Aynan bu guruhda boyagina jangni tugatgan Hun Ming Fan ham joy egallagan. Ikkinchi raund. Endi bu raund davomida ham oldinga tashlanyapti raqib, chunki kutgan paytlar faqatgina zarbaga duchor bo'lyapti. Mana bu endi vaziyatni o'zgartirish uchun talab etadi. Yaxshi. Bitta kuchli zarbasi, ikkinchisi esa raqibni chiqarish uchun chapqadan shunday chalg'ituvchi harakat bilan keyinchalik biroz boshni egdi harakat qilasiz ham. Gavda harakatlarini faollashtirishga chaqirmoqda. Sekundantlari futbolni saralangan zarbalar bisyor kuchli zarbalar, biroz tin olishdi har ikkalasi ham. Hindistonlik bokschi himoyaga hujumga o'tish niyati yo'q, o'tgan edi, zarba qabul qilib oldi, futbolni oxirigacha kutib turdi va yana ketma ket yo'llanayotgan kuchli zarbalar. Bu qanchalik davom etishi mumkin? Hindistonlik bokschi juda ham ko'p zarbalar o'tkazib yubormoqda. Biroz tezlik pasaydi. Ikkala bokschining ham jang olib borish uslubida yaqqol holat ko'zga tashlandi. U ham bo'lsa faqat zarbaga e'tibor qaratish. Himoya yo'q. Ayniqsa Xoldorovni ham to'liq hujumga o'tib ketayotganligi. To'g'ri, mana bunday zarbalarda asos bo'lyapti ana shunday hujumga o'tish, lekin raqibni ham ba'zan kutilmaganda zarbasi yuzaga kelishi mumkin. Shu jihat zarbaga duch bo'ldi, lekin hammasi joyida, ammo zarba ketidan zarba ko'payyapti. Ikkinchi raund ham yakuniga qarab kelyapti. Bir qadam to'liq oldinga tashlanib zarba berishni uddasidan chiqa olyapti. Bu ancha xavfli, lekin hindistonlik bokschi bu jarayonga hozircha e'tibor qaratmayapti. Agar sezib qoladigan bo'lsa, albatta uni kutib olishga harakat qiladi, lekin hozircha ulgurmayapti. Futbolni bir jihati qoyil qoldiryapti. Yana murabbiylar shtabidagi fikrlar nisbatan mana o'ziga xos ogohlantirish, har narsaga tayyor bo'lib turgin deb. Demak, Arashning zarbalarini ham e'tiborga olish shart bo'lyapti bu yerda. Bizni boyagi xavotirimizni ham sezgandik, albatta qo'lni to'liq tushirib uzib hujumga berilgandek paytlar bo'ldi. Endi yoshlik bilan ham bog'liq, ammo hissiyotlarni ham jilovlash kerak. Hali birinchi raund, bu hali asosiy janglar kutiladi. Bir biridan kuchli bo'lgan raqiblarni mag'lub etishga to'g'ri keladi g'alaba qozonish uchun.
kanatga chiqib borgan edi, lekin zarba o'tkazib yuboryapti Arash. Bu safargi tezkor kuchli zarbasi, endi esa o'zi ham zarba o'tkazib. Himoyaga baribir e'tibor qaratish kerak. O'sha kutilmagan holatlar vujudga kelyapti. Menga o'sha 2-chi raund oxirida yoqmayotgandi mana shunday holat. Bu 3-chi raundda ham ba'zan kuzatilyaptiki. Lekin musulmon aka bir narsa o'sha xavotirni bosib qo'yishi mumkin, u ham bo'lsa Iqbolni jismoniy holati. Jismoniy holati shuncha zarba yo'lladi, o'tkazdi. Mana endi hozir alohida ko'rsatmadan keyingina himoyani taqdim etishga muvaffaq bo'ldi. Endi qolgan daqiqalarda mana shu jarayonni ushlab tursa hamki shubha yo'q g'alaba qozonganligiga. Bitta aniq zarba bilan og'zidagi kapasini chiqarib yuboryapti. Himoyadan chiqib borganidan so'ng imkoniyat qanchalik oshdi? Albatta. Nasib Iqbolni xatti harakatlaridan bir narsani yaqqol sezish mumkin. Tezroq jangni muddatdan oldin tugatish niyatida. Lekin Arash ham oddiy bokschi emas. Hindistonliklar tarkibidagi eng o'sha kuchli zarbaga ega bo'lgan bokschilardan biri. To'g'ri qilyapti. Hozir qochib harakat qilish kerak. Oldinga tashlanish shart emas endi. To'g'ri, yana himoyaga e'tibor qaratdi. Bir soniya atrofida vaqt qolyapti. Oh, mana orqa qaytibdi va o'ng qo'lda berilgan kuchli aniq zarba. Hakamlarning oldiga kelib yo'llashga muvaffaq bo'ldi bu zarbani. To'g'ri qilyapti. Gavda harakatlari bilan himoyalanishga. Bu albatta referining e'tiroziga sabab bo'ladigan holat, lekin davom etish kerak. Men shuni tarafdoriman. 13 soniya vaqt. Yana bitta aniq zarba, pastdan berilgan uppercut zarbasi. Yon tomondan yo'llangan yana bir aniq zarba. Hozir ikkinchi marotaba og'zidan kapasini urib chiqarib yubormoqda. Lekin qolgan vaqtni ham yakuniga yetkazib qo'yish kerak hali. Bo'ldi. Ajoyib jang. Ha, bu ancha shiddat o'tgan bahslardan biri. Raqib 64 kg vazn toifasida. Keyingi bosqichdagi raqib bu Xitoy Taipei jamoasi a'zosi, boyagina Sulayman Baloshni mag'lubiyatga uchratgan Pan Kunming bo'ladi. Iqbol aynan mana shu bokschi bilan keyingi bosqichda to'qnash kelishi kerak. Albatta holdar g'alabasini kutyapmiz endi bu. Menimcha shubhaga o'rin yo'q. Lekin hindistonlik bokschi ham anchagina yaxshi taassurot qoldirdi, ammo zarba yo'llash bo'yicha, himoyalanish bo'yicha emas.